Koreyada nimaga shunaqa? Doktorni kutib, maza qilib qo'llarimni cho'zib bemalol yotgandim. Bir mahal erkak kishi kirib kelsa bo'ladimi, o'ziyam tipirchilab ketdim boru. Videoda ko'rsanglar bo'ladi. O'tgan safargi protsedurani ayol kishi qilganda, shuning uchun bu safar ham ayol kishi kiradi deb bemalol cho'zilib yotgandim, erkak kishi kirib keldi. Agar bu videoni karis qaynonam ko'rsa, точно не то tushunadi. Karis qaynonam u yoqda tursin, karis xolam ko'rsa bormi? O'zbekistonga tekinga biletimni olib bersa kerak menimcha. Odatda protseduraga kirishdan oldin medsestralar ayol kishi yoki erkak kishi kiradi deb aytib qo'yish kerak edi. Bu safar hech narsa deb aytishmadi. Ayol vrachlarni vaqti yo'q ekan, shuning uchun kirolmabdi. Men sovuni bog'chadan olib kelish vaqtim bo'lib qolganligi uchun indamasdan tez-tez qildirib chiqib ketdim. Meni lazer qilgan doktorga TikTokka tushib bera olasizmi desam, ha dedi boshida. Keyin Instagramda 500 ming odamim borligini bilib, "A yo'q, uzr, tushib bera olmas ekanman" dedi. Ko'p koreyslar TikTok, Instagramga o'zini yuzini ko'rsatishni xohlamaydi.